So'nggi yillarda aholi uchun munosib turmush sharoitini yaratish har bir hududning yillarki e'tibordan chetda bo'lib kelgan va izdan chiqqan infratuzilmasini yaxshilashga qaratilgan sa'y-harakatlar odamlarning orzuga aylangan istaklarini amalga oshishiga, aniqrog'i yillarki hal etilmagan muammolarga yechim topilishiga xizmat qilayotir. Obod mahalla, obod qishloq kabi xalqchil dasturlar tatbiqi tufayli mahallalarimiz, yashash manzillarimiz o'zgacha qiyofa kasb eta boshladi. Bu ayniqsa odamlar kayfiyatida ertangi kunga bo'lgan ishonchida ham o'z aksini topdi. Shu bilan birga mablag'larni aniq, manzilli yo'naltirish, bunda shaffoflikni ta'minlash, eng muhimi aholini faolligini oshirish, o'z ko'chasi, o'z mahallasi, o'z yurti uchun qayg'urishga, befarq bo'lmaslikka jalb etayotgan tashabbusli byudjet tizimining joriy etilishi, mahallalarda paysalga solib kelinayotgan ishlarning qisqa fursatda amalga oshishiga sabab bo'lmoqda. Hammamizga ma'lumki, davlat byudjetini an'anaviy byudjet, ya'ni vazirlik idoralar, sohalar va mahalliy hokimiyat organlariga ajratilayotgan mablag'lardan tashqari va davlat dasturlari, investitsiya dasturlari, obod qishloq, obod mahalla dasturlariga ham ijtimoiy muammolarni hal etilishi va ularni xarajatlari uchun davlat byudjetidan parametrlarda mablag'ishli mablag'lar ko'zda tutiladi. Aynan tashabbusli byudjet jarayonlarining bundan farqli tarafi ham aynan shundaki, fuqarolar o'zlarini yillar davomida qiynab kelayotgan ijtimoiy muammolarni hal etilishda aynan o'zlari taklif kiritgan holatda va unga ovoz berish, bosqichma-bosqich amalga oshirgan holatda mana shu jarayonlarni hal etilishda o'zligiga yordam berishadi. Ya'ni bundan ko'zlangan asosiy maqsad shuki, ko'pchilik fuqarolarimizda, ya'ni ommaviy axborot vositalarida shunday fikr mulohazalar bo'lyapti. Ya'ni tashabbusli byudjet jarayonlariga tushmagan loyihalar yoki aynan tashabbusli byudjet jarayonlarida qayd etilmagan muammolar boshqa taraflama hal qilinmaydimi? Ya'ni bundan keyin faqat ijtimoiy muammolar faqatgina tashabbusli byudjet jarayonlari bilan hal etiladimi degan dolzarb savollar yuzaga kelmoqda va shuni aytib o'tishimiz kerakki, tashabbusli byudjet jarayonlari aynan yurtimizda ijtimoiy muammolarni hal etilishi uchun qo'shimcha richag, ya'ni qo'shimcha mexanizm sifatida ishga tushirildi. 2021 yildan boshlab tuman va shahar byudjetlarining 5%ini jamoatchilik fikri asosida yo'naltirish mexanizmi eksperiment tarzida joriy etilgan bo'lib, ushbu mexanizm butun mamlakat bo'ylab barcha tuman va shaharlarga tatbiq etildi. Natijada ikki marotaba jamoatchilik fikri asosida loyihalarni shakllantirish bo'yicha ochiq byudjet axborot portalida tanlov jarayonlari o'tkazildi. Jarayon natijalariga ko'ra fuqarolar tomonidan 78 mingta loyihalar shakllandi. Tashabbusli byudjet jarayonlarida esa aynan mana shu davlat va jamiyat o'rtasidagi iqtisodiy ko'prik ma'nosini bajaruvchi mazkur mexanizm hisoblanadi. Ya'ni sizning ijtimoiy muammoingiz bormi? Siz O'zbekiston Respublikasining qaysi hududida, qaysi mansabda yoki qanday faoliyat ko'rishidan qat'iy nazar o'zingizni qiynab kelayotgan muammoni taklif sifatida kiritib, albatta siz kiritayotgan taklif ijtimoiy ahamiyat kasb etishi va tegishli mablag'lardan oshib ketmasligi talab etiladi. Mezonlarga javob bergan takliflar qabul qilinib, moderatsiya jarayonidan o'tkaziladi va taklifingiz tezroq, sifatliroq va jamoatchilik nazorati ishtirokida amalga oshirilishi to'liq ta'minlanadi. Ma'lumot uchun, 2022 yilda tashabbusli byudjet jarayoni doirasida ovozga qo'yilgan loyihalarning 36.9 mingtasi ichki yo'llarni ta'mirlash, 15 mingtasi umumta'lim maktablarini ta'mirlash va jihozlash, 8.6 mingtasi maktabgacha ta'lim muassasalari holatini yaxshilash kabi tadbirlarni tashkil etdi. Eng ko'p takliflar Qoraqalpog'iston Respublikasi, Buxoro va Surxondaryo viloyatidan kelib tushgan. Misollarga o'tamiz. Tashabbusli byudjet doirasida Toshkent viloyatida ham salmoqli ishlar amalga oshirib kelmoqda. Jumladan, O'rta Chirchiq tumanidagi nisbatan chetda joylashgan Toshloq mahallasiga olib boruvchi 2 kilometrlik yo'l umuman asfalt qilinmagani bois, odamlar shuncha masofani loyib kechib yurishlariga to'g'ri kelgan. Mahalla ahlining birdan bo'lib ovoz to'plashi natijasida shuncha masofadagi yo'l qisqa fursatda to'liq asfaltlandi. Yillar davomida hal etilmagan muammo o'z yechimini topdi. Mana necha yildirki, mana shu yerlarda yurib bo'lmasdi, maktab bolalar qiynalardi bu yo'lni. Open byudjetdan oldin biz bormagan joylarimiz qolmagan. Masalan, nechta mahkamalarga borganmiz mana shu yo'lga, obodonchilik. Lekin dasturga qo'yilmagan edi, mana open byudjetdan yutib oldik. Xalqimizni bir hamjihatligi bu. Xalqimiz o'zi bir-biriga ishonchi, ya'ni kelajakka ishonchida bu farzandlari o'ylagan boshqa. Xudo xolasa yana bo'lsa, yana mashinaqa open byudjetlarda harakat qilamiz. O'zimiz tepasida turib, xalq shuni nazorat qilib turdi. Masalan, bu qilinayotgan ishlar hammasi nima uchun? Shu insonning qadri uchun, insonning yoshlarimiz kelajagi uchun,
qilinayotgan narsalar. Obod mahallasi ham ko'p yillar o'z nomiga nomutanosib bo'lgan. O'z mahallasi, o'z yurti ravnaqiga befarq bo'lmagan mahalla ahli hamjihat bo'lib ovoz to'plashi natijasida mahallaga yangi tungi chiroqlar o'rnatildi. 2 kilometr uzunlikda yangi elektr tarmoqlari tortildi. Natijada 600 dan ortiq xonadonning elektr bilan bog'liq muammolariga yechim topildi. Bu ishlarga 400 million mablag' tashabbusli byudjet jamg'armasi hisobidan ajratildi. Endi mahalla o'z nomiga munosib fayzli maskanga aylandi. 30 yildan beri qop qorong'i joyda turardik. Mana shu yutuq bilan Xudoga ming qatra shukr, mahallamiz yorug' bo'ldi, ko'chalarimiz farovon bo'ldi. Ishchilarimiz bor, qizlarimiz bor, kelinlarimiz bor, qorong'ida qo'rqardi. Mana endi bemalol soat 10 da ham shaharda ishdan kelyotganda bemalol yurib keladi. Ertalab soat 5 da ham bemalol yorug'da ketadi. Mana endi yaqinda suvni open budjetdan yutdik. Xudo xolasa buni ham boshlasa mahalla bundan ham obod bo'ladi. Xalq qanchalik mehnat qilsa, harakat qilsa obod bo'ladi. Turmushlari ham yaxshi bo'ladi. Kambag'alchilik yo'q bo'ladi. Yuqori Chirchiq tumanidagi 26-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida sport bilan shug'ullanish uchun hech qanday sharoit bo'lmagan. O'tgan 2022 yilda tashabbusli byudjet bo'yicha to'plangan ovozlar orqali zamonaviy mini futbol stadioni va basketbol maydonchasi qurib berildi. Endi nafaqat o'quvchilar, balki mahalla yoshlari ham sport bilan shug'ullanishiga imkoniyat bor. Bu ishlarga 500 million so'm mablag' ajratildi. Juma bozor mahallasidagi qariyb 2 kilometrlik Sharafshon ko'chasi bo'yicha yashash manzillaridan tashqari maktab, poliklinika va bog'cha bor. Ammo ko'cha umuman asfalt yuzini ko'rmagani bois aholi turli qiyinchiliklarga duch kelgan. O'tgan yili bu muammo tashabbusli byudjet hisobidan o'z yechimini topdi va ko'cha to'liq asfaltlandi. Mahallamiz yutib chiqdi. Bu yaxshi tomoni, xalqi boshini hammasini bir-biriga qo'shar ekan, birlik bo'lar ekan mahallada. Uning orqasi mana ko'chalarimiz bitib qoldi, ravon ko'chalar bo'lib qoldi. Chiroqlar qo'yilyapti hamma joyga. Nima kamchilik bo'lsa, mashina orqasidan hamma narsani qilsa bo'lar ekan mahallada. Necha yildan beri asfalt bo'lmasdan yotgan edi. Mana hozir xalq xursand, hamma xursand, yosh bolalar qiynalmaydi, suv kechmaydi, maktab, mana bu yerda bog'chamiz bor. Maktabga ham, bog'chaga ham bolalarga yurishga yo'llarimiz yaxshi bo'lib qoldi, xudo xolasa. Nurafshon shahridagi 15-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi 1976 yilda qurilganidan beri biror marta ta'mir yuzini ko'rmagan. Ayniqsa isitish tizimi eskirib ketgan edi. 2022 yil birinchi mavsumda isitish tizimini yaxshilash hamda binoni xavfsizlik panjaralari bilan o'rab berish taklifi kiritildi. Bu bo'yicha tegishli ovoz to'plandi. Tashabbusli byudjet asosida ajratilgan 700 million mablag' evaziga barcha qulayliklar yaratildi. Bino issiqlik tizimi tubdan yangilandi va maktab xavfsizlik panjaralar bilan o'raldi. Nurafshon shahar ko'p tarmoqli markaziy shifoxonasini o'tgan yili tashabbusli byudjetning birinchi bosqichida zamonaviy o'rindiqlar, mebel jihozlari va bemorlar uchun kravatlar bilan, ikkinchi bosqichida muddatidan oldin tug'ilgan chaqaloqlar parvarishi uchun maxsus zamonaviy qurilma bilan ta'minlash, bino yerto'lasidagi muhandislik tarmoqlarini yangilash masalasi ko'rilgan edi. Tegishli ovoz to'plangach g'oliblikka erishildi va ajratilgan qariyb 1,5 milliard mablag' evaziga maqsadlar to'liq amalga oshdi. Bemorlar uchun qulay sharoitlar yaratildi. Aholimizga tibbiy xizmat ko'rsatish va holanki o'sha xizmat ko'rsatgan binodagi moddiy texnika bazasini hamda tibbiy buyumlarga ham e'tibor berish mas'uliyatini yukladi. Shu jumladan bizda Nurafshon shahar tibbiyot birlashmamizda ko'pgina tibbiy asbob-uskunalarga yoki bo'lmasa oilaviy poliklinikamizda bemorlarga qulaylik yaratish uchun ko'pgina qattiq jihozlarga bo'lgan ehtiyojimizni ular tarafdan berilgan e'tirof deymizmi, e'tibor deymizmi, xalqimizga, aholimizga bo'lgan yaratilgan imkoniyat deymizmi, mana shu tashabbusli byudjet orqali biz 22-chi yilda ikkita bosqichda ham ishtirok etib, o'zimizni ehtiyojimizdan kelib chiqib, to'rtta taklifni bergan edik. Biz bu takliflarni amalga oshirdik. Xaridlar hammasi qilindi. Bugungi kunda o'sha qattiq jihozlarimiz, apparaturalar hammasi olib kelib kelingan. Poliklinikamizda, shifoxonalarimizga o'rnatilgan va o'z faoliyatini qo'shib, aholimizga tibbiy xizmat ko'rsatishda bizga juda ham qulaylik yaratildi. Bundan tashqari, Ohangaron tumanidagi Tut mahallasidan o'tgan 1,5 kilometrlik yo'l ham mahalla aholisining bamaslahat ish ko'rishi natijasida asfaltlandi. Hozirgi davrda prezidentimizda qilayotgan ishlari xalqimizda juda ko'p jihatdan xursand qilyapti, ma'qul bo'lyapti. Ayniqsa, mana yaqindagina xalqimizga murojaatlaridan ruhlanib kelinayotgan, qilinmoqchi bo'layotgan ishlar bizni anchagina ko'nglimizga taskin berib, xursand qildi. Murojaatda ham aytildi,
insonga e'tibor. Hamma narsaning tigida, mag'zida bu inson. Bu inson aziz degan iboramiz bor prezidentimizda. Bu inson uchun qilinadi. Bu degan so'z har birta yoshmi, qarimi mana shu yerdagi aholini yaxshi yashashi, farovon turmush qurishi, yaxshi ta'lim olib xalqimizga xizmat qilishi maqsadida qilinyapti deb tushunaman. Ichki yo'llarni ta'mirlash ishlari tashabbusli byudjet mablag'lari hisobidan qishli qirovli kunlar bo'lishiga qaramasdan davom etmoqda. Jumladan tumandagi tog'li hudud hisoblangan, shu paytgacha biror marta asfalt yuzini ko'rmagan Sanam mahallasidagi ichki ko'chalar asfaltlanmoqda. Alloh taolo yo'limizni ochsin deb qabristondan boshladik. Xudo xolasa buni endi 2 kun 3 kunda 2 kilometrni tugatamiz. Ob-havoga qarayapmiz. Ob-havo nomlikka ham qarashimiz kerak. Ob-havo qaramasak ertaga asfaltimiz sifatsiz bo'ladi. Bu boyasi aytgandek tog'liq rayon, qor ko'p yog'adi, yomg'ir ko'p yog'adi. Open byudjet loyihasida mana biz birinchi bosqichida 6 kilometr joyni yutib olgan edik. Mana hozir Qorabaliq mahallasida 6 kilometr joyni juda bir chiroyli qilib xalqimiz rozi bo'ladigan darajada chiroyli vazifamizni bajarib, asfaltni xalqimizga tabrik qilib berib qo'ydik. Mana hozir biz Sanam mahalla fuqarolari yig'inida hozir OPM byudjetda 2-chi mavsumda yutganmiz. O'sha 2-chi mavsumda yutib, mana shu loyihani yutib olganimizdan keyin mana shu orada shuncha vaqt kutdik, lekin havoning bunday sovuq bo'lib ketishiga qaramasdan issiq kundan foydalanib qolaylik deb mana ishni boshladik. Tashabbusli byudjet jamg'armasi hisobidan ajratilgan 500 million mablag' hisobiga Ohangaron tumanidagi bolalar va o'smirlar sport maktabining moddiy texnik bazasi yangilandi. Aniqrog'i bu yerga zamonaviy sport inventarlari keltirildi. Bu bilan yoshlarimiz sport bilan shug'ullanishi uchun qulay sharoit hozirlandi. E'tiborli jihati ushbu loyihalar 9201 ta mahalla bo'yicha, ya'ni respublikadagi jami mahallalarning 98%ida amalga oshirildi. Ilgari surilgan loyihalarni qo'llab-quvvatlagan holda o'tgan 2022 yilning 1-chi mavsumi doirasida 6.8 million hamda 2-chi mavsumi doirasida 7.8 million ovozlar berildi. Shundan tashabbusli byudjetda faol ishtirok etgan fuqarolarni yanada rag'batlantirish va eng ko'p ovoz to'plagan loyihalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida 2000 dan ortiq ovoz to'plagan, ammo g'olib deb topilmagan 503 ta loyihaga respublika byudjetidan qo'shimcha ravishda 420 milliard so'm mablag' ajratildi. 9201 ta mahalla fuqarolar yig'indagi aynan mana shu muammolarni hal etilishi uchun g'olib deb topilgan takliflarga aynan 2 trillion 536 milliard mablag'lar yo'naltirildi va hozirda aynan mana shu takliflarni to'liq moliyalashtirilishi holatlari amalga oshirilmoqda va bu ya'ni 2022 yilda ham bir qismi to'liq amalga oshirilib, foydalanishga topshirildi va yil yakuniga taqilganligi sababli hozirda ham aynan mana shu takliflarni davom ettirish, ijrosini to'liq ta'minlash bo'yicha barcha choralar amalga ko'rsatilmoqda. Ovoz berish jarayonlarining yakuniy natijalariga ko'ra o'tgan 2022 yilda tashabbusli byudjet jarayonlari doirasida g'olib deb topilgan loyihalar soni 4136 tani tashkil etib, g'olib loyihalar uchun berilgan ovozlar soni jami berilgan ovozlar soniga nisbatan 72% ni tashkil etdi. Mazkur loyihalarni amalga oshirish uchun 2.5 trillion so'm mablag'lar yo'naltirildi. Aynan yana bir narsaga to'xtalib o'tirishimiz lozimki, tashabbusli byudjet jarayonlariga 2021 yilda 530 milliard, 2022 yilda esa 2 trillion 500 milliarddan ortiq mablag'lar. 2023 yilga kelib esa 8 trilliondan ortiq mablag'lar aynan mana shu joylarda ijtimoiy muammolarni hal etilishi uchun rejalashtirilgan. Ko'zlangan eng asosiy maqsad fuqarolarning roziligi va inson manfaatlarini yanada mustahkamlanishi va joylarda ijtimoiy muammolarni, ijtimoiy infratuzilmalarni yaxshilanishi rejalashtirilgan. Tashabbusli byudjet jarayoni aholini tashvishga solayotgan asosiy muammolarni aniqlashga imkon berdi. G'olib deb topilgan loyihalarning 1409 tasi umumta'lim maktablarini ta'mirlash va jihozlash, 1027 tasi ichki yo'llarni ta'mirlash, 362 tasi tibbiyot tashkilotlarini ta'mirlash va jihozlash, 325 tasi maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ta'mirlash va jihozlash, 169 tasi ichimlik suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha loyihalarni tashkil etgan. Joriy yilda esa bu ishlarga 8 trillion mablag' ajratiladi. Muhimi bu tizim avvalo odamlarni o'z mahallasi obodligi uchun qayg'urishga, bir yoqadan bosh chiqarib va maslahat ish ko'rishga chorlamoqda. Xulosa qilib aytganda, shahar va qishloqlarimiz qiyofasini o'zgartirish, odamlar uchun munosib turmush sharoitlarini yaratish ishlar ko'lami yanada oshadi. Biz esa jarayonlarni kuzatib boramiz.